Xayrli tashabbuslar ijrosi, harbiy xizmatchilar va ularning oilalarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashda ham o'z ifodasini topmoqda. Vatanimizning tinchligi va osoyishtaligini saqlash, chegaralar daxlsizligini himoya qilishdek sharafli vazifani sidqidildan bajarib kelayotgan soha vakillarga yetarli sharoit va imkoniyatlar yaratib berish davlatimizning doimiy e'tiborida. Hududlarda yangi obyektlar hamda harbiy xizmatchilarga imtiyozli ravishda topshirilayotgan uylar yaqinlashib kelayotgan vatan himoyachilari kuniga munosib sovg'a bo'lmoqda. Milliy armiyamizning 29 yillik tantanasi arafasida hududlarda bayram tadbirlari davom etmoqda. Mudofaa vazirligi tarkibidagi bir guruh harbiy xizmatchilari uchun imtiyozli ravishda berilgan xonadonlar bayramga munosib sovg'a bo'ldi. Davlat dasturlari asosida posbonlarimiz uchun Yashnobod tumanining Ahmad Yasaviy mahallasida zamonaviy loyihalar asosida qurilgan 7 ta ko'p qavatli uylar imtiyozli ravishda foydalanishga topshirilyapti. O'zshahar qurilish invest injiniring kompaniyasi tomonidan qurilgan muhtasham 356 ta xonadon bayramona tadbirda o'z egalariga tuhfa etildi. Farg'ona viloyatidan kelganman, hozirda Toshkent shahrida xizmat davom etkazyapman. 3 xonali kvartirani oldik. Uyimiz tinch bo'lsa, ishda bemalol ishlaymiz. 2 ta farzandim bor, ikkovlariga alohida-alohidadan xonalar ajratilgan. Ijarada yashagandagi qiynaladi. Hozir mana endi zamonaviy uylar berildi. Shu uylarda xudo xolasa yaxshi niyatlar bor. Farzandlarimiz endi shu yerlarda katta bo'lib, voyaga yetib, shu yerlarda o'qishga kirib, xizmat qilishadi. Sherzod Baxtiyorov 17 yildan beri harbiy sohada ishlamoqda. U ham xizmatdoshlari qatori yangi xonadonga ega bo'ldi. Endi ular oilasi bilan birgalikda kasb bayramini o'z uyida nishonlashadi. Harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash doimiy e'tiborda. Bu ularni uy-joy bilan ta'minlash borasida istiqbolli dastur asosida amalga oshirilayotgan ishlarda ham o'zining yorqin ifodasini topmoqda. 30 xonadondan iborat bo'lgan yangi uy-joy topshirilmoqda va shu bilan birgalikda harbiy xizmatchilarning bilim ko'nikmalarini oshirish uchun yangi o'quv binolari va yotoqxonalar zamon talablariga javob beradigan darajada qilib ta'minlab, harbiy xizmatchilar foydalanishni topshirilmoqda. Mudofaa vazirligi tomonidan boshlang'ich badallari to'lab berilgan ipoteka krediti asosidagi imtiyozli uy-joylar vatan himoyachilari uchun chinakam bayram tuhfasi bo'ldi. Tadbirda bir guruh serjant va ofitserlar xonadonlarning kalitlarini qabul qilib olishdi. Foydalanishga topshirilgan 30 xonadonlik uylarning biri harbiy xizmatchi Oltiboy Berdiyorovga ham nasib qildi. Sharoitlar yaxshi. Oilamiz bilan xursandmiz. Bu bayramga bizga yangi 14 yanvar Vatan himoyachilari kuniga munosib sovg'a bo'ldi. Andijon shahridagi harbiy qismlarning birida yotoqxona binosi ham mahalliy byudjet mablag'lari hisobiga qurib foydalanishga topshirildi. Safarbarlik chaqiruv rezervi askarlari uchun yaratilgan sharoitlar tamomila yangilandi. 300 o'rinlik maskanda harbiy xizmatchilar va askarlarning dam olishi, ma'naviy savodxonligini oshirishi va jismonan chiniqishlari uchun keng sharoitlar yaratilganligi bilan ham ahamiyatlidir. Harbiy sohadagi islohotlar yaratib berilayotgan shart-sharoit va imtiyozlar harbiy xizmatchilarning burch va mas'uliyatini yanada oshirishga xizmat qilmoqda. Qarshi shahrida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligiga qarashli harbiy qism uchun zamonaviy shtab binosining foydalanishga topshirilishi ana shunday imkoniyatlarning yana bir yorqin ifodasi bo'ldi. Unda o'quv shtabi samarali ish yuritishi, harbiylarning nazariy bilim olishlari uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Kutubxona, dam olish xonasi, oshxona, 150 o'rinli majlislar zali, tibbiyot punkti bularning barchasi harbiy xizmatchilarning o'z vazifalarini a'lo darajada bajarishlari, dam olish soatlarini mazmunli o'tkazishlari, jismonan chiniqishlari uchun xizmat qiladi. Shtab binosi bilan birga 2 qavatli ma'naviyat markazi, 150 o'rinli majlislar zali va o'quv xonalari ham harbiylar ixtiyoriga topshirildi. Tadbir doirasida xizmat mobaynida ibrat va o'rnak ko'rsatgan yurt posbonlariga O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining esdalik sovg'alari, faxriy yorliqlari hamda xizmatni samarali tashkil etish uchun tez yordam mashinasi va yuk tashishga mo'ljallangan xizmat avtomobillari topshirildi.